Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimizning mehmonlari va albatta kommentni ko'rib turgan qadrdonlarimiz. Bugun yana bitta antiqa gadjet, ya'ni Realme AirBuds, albatta Realme O'zbekiston kompaniyasi ushbu naushniklarni bizga taqdim etishdi. Albatta ushbu naushniklar 2 haftadan ziyod vaqt ishlatdi. To'g'risini aytsam, aynan simsiz, ya'ni TWS naushniklarni unchalik ko'p ishlatmas edim, lekin anchagina shu test jarayonida juda ham o'rganib qoldim. Menimcha, yoki Realme Buds Air Neo yoki aynan Buds Air o'zini balki sotib olishim mumkin. Aynan keyinchalik ishlatishimga sababi juda ham qulay. Vakuum naushniklardan ko'ra ushbu naushniklar juda ham quloqda yaxshi turadi va quloqni unchalik og'ritib olmaydi. Bilasizlar, vakuumli naushniklarda ko'proq ancha uzoq vaqt ishlatganingizdan keyin nimagadir quloq ichi go'yoki endigina hammomdan chiqqanga o'xshagan, ho'lga o'xshagan bir hissiyotni beradi. Haqiqatdan ham ozgina terlab, nam-nam qolganga o'xshab tuyuladi. Shuning uchun aynan mana shu yechimi, aynan bilasizlar, qaysi kompaniya birinchi bo'lib shunaqangi shu ko'rinishdagi naushniklarni chiqarganini, aynan shu yechim menimcha eng yaxshi va optimal yechimlardan biri deb hisoblayman. Kelaylik keys haqida qisqacha aytib o'tadigan bo'lsam, albatta u ham plastikdan ishlangan, bog'lanish uchun tugmasi va tugmasining tepasida esa indikatori yashil, qizil va sariq ranglarda yonadi. Ya'ni yashil yonsa demak, quvvati 100% atrofida bo'ladi. Sariq rangda yonadigan bo'lsa, quvvati 50% atrofida bo'ladi va qizil rangda yonadigan bo'lsa, demak, quvvati 20% dan tushib ketgan bo'ladi. Quvvatlash uchun esa Type-C razyon bor. Bu juda universal degani, ya'ni hozirgi paytda ko'pchilik ishlatadigan smartfonlar Type-C razyonli quvvatlagichni mujassam etilgan, shu sababli bemalol ushbu naushniklar kesini bemalol quvvatlash imkoniga ega bo'lamiz. Shu bilan birgalikda ushbu keysda yana bir antiqa funksiya, ya'ni simsiz quvvatlash imkoniga ham ega. Keys og'irligi 42 gram, bitta naushnik og'irligi esa 2 gram, juda ham yengil. Demak, Realme AirBuds Neo'ga o'xshab ushbu naushniklar ham bitta quvvatdan, keysdan bitta quvvat olgandan keyin 3 soat atrofida ishlaydi. To'g'risini aytsam, 3 soat menimcha kammas deb o'ylagan edim. Yo'q. Demak, naushniklar kun davomida ishlatganingizdan keyin 3 soat kamga o'xshab tuyuladi. Albatta, ikkita naushnikni alohida ishlatsa ham bo'ladi. Oldin chap tomonini, keyin o'ng tomonini, ya'ni chap tomonini ishlatib yurib, quvvat qolmagandan keyin o'ng tomonini olib ishlatib, chap tomonini esa keysga solib qo'yib, quvvatlab yursa ham bo'ladi. Albatta, 3 soat menimcha ozgina kamligi qilar ekan, ya'ni kun davomida ishlatadigan bo'lsak, lekin keysi, ya'ni 17 soat ishlashi bemalol ta'minlab beradi. Menimcha bu to'laqonli bir kun desa ham bo'ladi. Sariq rangli keysi, sariq rangli naushniklar g'alati emasmi deyishingiz mumkin. Menimcha jamunchalik g'alati emas, sababi men qora rangli, demak, braslet ishlataman, qora rangli smartfon va sariq rangli keys, sariq rangli naushnik menimcha unchalik yomon emas. Kelinglar, naushnik haqida gapiradigan bo'lsak, demak, naushnik pastki qismida kontaktlari, ya'ni quvvatlash uchun va mikrofoni bitta emas, balki bir nechta, ya'ni tashqi tomonda ham yana bitta mikrofoni bor va ichki tomonda ham yana bitta mikrofoni bor. Bundan kelib chiqadiki, ushbu naushniklar nafaqat tovush yozib olish va shu bilan birgalikda shovqinni pasaytirish funksiyasiga ham ega. Albatta, yana bitta yaxshi funksiyalardan biri naushniklar quloqimizda bo'lganda va olganimizda avtomatik ravishda xoh video bo'lsin, xoh musiqa eshitayotgan bo'lishimiz mumkin, pauzaga qo'yiladi. Sababi aynan ichki tomonlarda optik datchiklari bor. Ushbu datchiklar har doim ham aniq ishlamaydi, lekin 95% holatda aniq ishlaydi. Har doim ham naushniklarni quloqimizda olganimizda bir xil payt bo'lib qoladiki, musiqa o'chmaydi yoki video play bo'lib o'ynab turaveradi. Aynan shunaqangi ozgina xatolchiligi bor. Albatta, Realme Link orqali bog'lanadi, turli xil chertishlar orqali boshqarish imkoniga ega, xuddi Realme Buds Air Neo'ga o'xshab. Demak, 12 mm driver va Realme'ning o'zini R1 chipi bilan jihozlangan, ya'ni tovushni vaqtida yetkazib berish va driverlari esa yaxshigina tovushni ta'minlab berish uchun haqiqatdan ham tovush balandligi juda yuqori. Sababi o'rtacha 70-80% balandlikda ko'chada bemalol eshitib yursa bo'ladi. 100% qilsa quloqni ortib, hattoki 3 soat eshitadigan bo'lsangiz, qonatib yuborishi ham mumkin. Bu albatta hazil, lekin balandligi haqiqatdan ham baland, unchalik bu darajada baland bo'ladi deb o'ylamagan edim. Albatta, bog'lanishga esa Google Fast Pair yordam beradi. Neo obzorida aytganimdek, Google Fast Pair orqali, ya'ni keysini ochishimizdan smartfonni topib, сразу
ulanish kerak edi, lekin afsus bunda ham xuddi neyga o'xshagan xatolik bor. Menimcha bu aynan ilovani o'zida qanaqadir xatolik bo'lsa kerak, aynan yoki aynan Google Fast Pair texnologiyasida qanaqadir xatolik bo'lsa kerak. Demak, video va tovushchi bir-biridan uyg'unlikda ishlash haqida aytadigan bo'lsa, ya'ni ikkita navushnikni bosib turib, gaming rejimini yoqmasdan turib ham bemalol o'yin o'ynaganda qanaqadir tovush va video orasidagi farq sezmadim. Game rejimini yoqqandan keyin albatta bu umuman yo'qoladi. Demak, navushniklar quvvatini aynan smartfon orqali, ya'ni smartfondagi Bluetooth sozlamalarga kirib ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi, lekin afsus keysini qanchalik quvvatga egaligini, qancha quvvat qolganini, necha foiz qolganini bilmaymiz, faqatgina mana shu indikator orqali bilishimiz mumkin bo'ladi. Menga aynan shu tomondan yoqmadi. Umumiyanda barcha xususiyatlari juda ham yaxshi. Ayniqsa bu narxga, narxi esa 600-650 ming atrofida. Juda ham yaxshi narx va juda ham yaxshi naushniklar, demak, ovoz balandligi, tovush va ta'sir bir-biridan qolib ketmasligi, simsiz quvvatlash va naushniklar o'zligi datchiklari, ya'ni quloqingizdan yetishingizdan pauzaga tushishi, bu juda ham yaxshi tomonlardan biri. Endi esa real hayotda naushniklar o'zini qanaqa ko'rsatishini ko'rib chiqamiz. Realme Buds Air naushniklariga, demak, tovush yozamiz. 1-2-3, 1-2-3, как раз машина yo'l chetida, mashina o'tishlari. Mana shu qonni qanchalik pasaytirishini ko'rib baho berishingiz mumkin bo'ladi. Endi esa naushniklarsiz aynan smartfonni o'zini mikrofonlariga ovoz yoza olamiz. Demak, solishtirib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Endi esa Realme Buds Air naushniklariga ko'chada ovozimizni yoza olamiz, aynan smartfonni qo'ng'iroq qilib smartfonimizga diktofon funksiyasi orqali ovozimizni yozib oldik. Ko'ramiz, xoho beramiz. Demak, testimizni ko'rdinglar va bahoni o'zingizlar berasizlar. Umuman olganda menga ushbu naushniklar albatta Neo versiyasidan ko'ra ko'proq yoqdi. Menimcha 250 ming ko'proq pul to'lab aynan Realme Buds Air o'zini olgan, menimcha juda ham yaxshi bo'ladi. Aynan mana shu naushniklar menga ko'proq yoqdi. Sizlarga ham shuni tavsiya qilgan bo'lardim. Albatta, videongiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa o'zingizlar bilasizlar qaysi tugmani bosishni. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.